Chet tilidan kasbiy ijodiy imtihonlarni o'tkazish tartibi. 2022-2023 o'quv yilidan boshlab xorijiy tillar bo'yicha mutaxassislarni tayyorlashga ixtisoslashgan O'zbekiston Davlat Jahon Tillari Universiteti, Samarqand Davlat Chet Tillari Instituti, Toshkent Davlat Sharqshunoslik Universitetining fanlar majmuasiga chet tili birinchi fan sifatida kiritilgan bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga hamda Toshkent Davlat Pedagogika Universiteti, Qo'qon Davlat Pedagogika va Nukus Davlat Pedagogika institutlarining xorijiy tillar bo'yicha pedagoglarni tayyorlovchi bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga kirish imtihonlarida fanlar majmuasidagi chet tili fanidan tinglab tushunish, o'qish, yozish hamda gapirish kompetensiyalarini aniqlash va baholashga qaratilgan kasbiy ijodiy imtihon o'tkaziladi. Abituriyentlar may.gov.uz va may.dtm.uz sayti orqali onlayn ro'yxatdan o'tishda chet tilidan ijodiy imtihon o'tkaziladigan 5 tagacha ta'lim yo'nalishini tanlashlari mumkin. Bunda chet tilidan ijodiy imtihon o'tkaziladigan ta'lim yo'nalishlari bilan birga test sinovi o'tkaziladigan ta'lim yo'nalishlarini tanlashga ruxsat etilmaydi. Chet tilidan ijodiy imtihonlar 2 bosqichda o'tkazilib, 1-chi bosqich tinglab tushunish, o'qish va yozish ko'nikmalarini baholash imtihonlari qog'oz shaklda. 2-chi bosqich gapirish ko'nikmasini baholash imtihonlari esa Davlat test markazi tomonidan ishlab chiqilgan dastur orqali maxsus joylarda elektron tarzda o'tkaziladi. Dasturni ko'rib chiqadigan bo'lsak, dastlab dasturga talabgorning shaxsiy identifikatsiya raqami kiritilib, tizimga kirish tugmasi bosiladi. Shuningdek, talabgor ruxsatnomasidagi QR kodni veb kameraga ko'rsatgan holda skaner qilish orqali ham tizimga kirish mumkin. Shaxsni tasdiqlash oynasida talabgorning yuz qismi to'liq ko'ringan holda veb kameraga qarab tanib olish tugmasi bosiladi. Talabgorning shaxsiy identifikatsiya raqami orqali Davlat personallashtirish markazidan olingan rasm va veb kamerada olingan rasm bir-biriga mos kelsa, talabgorning shaxsi tasdiqlangan hisoblanadi va tizimdan foydalanishga ruxsat beriladi. Gapirish bo'limidagi kirish tugmasi bosilganda yangi sahifa ochiladi va unda imtihon bilan bog'liq ma'lumotlar va qoidalar aks etadi. Talabgor mazkur ma'lumotlar bilan tanishib bo'lganidan so'ng mikrofon va quloqchinni tekshirib, uning soz holatda ekanini tasdiqlaydi. Talabgor imtihonga tayyor bo'lsa, imtihonni boshlash tugmasini bosib, imtihonni boshlaydi. Gapirish bo'limi 3 qismdan iborat bo'lib, 1-chi qismda talabgorga 5-ta savol beriladi va har bir savolga javob berish uchun 30 soniyadan vaqt ajratiladi. 2-chi qismda talabgordan berilgan rasmni tasvirlab berish talab qilinadi va talabgorga tayyorlanish uchun 1 daqiqa, javob berish uchun esa 2 daqiqa vaqt beriladi. 3-chi qismda talabgordan berilgan vaziyat asosida qisqa taqdimot qilish talab qilinadi. Bunda tayyorgarlik uchun 1 daqiqa, javob berish uchun esa 2 daqiqa vaqt ajratiladi. Talabgor barcha savollarga vaqt me'yoridan kelib chiqqan holda javob beradi va uchala qism ham yakunlanganidan so'ng gapirish bo'limini yakunlashni tasdiqlaydi. Chet tilidan ijodiy imtihonda to'plash mumkin bo'lgan maksimal ball har bir ko'nikma bo'yicha 30 balldan jami 120 ballni tashkil etadi. Abituriyentlarning chet tilidan ijodiy imtihonlar bo'yicha to'plagan ballari oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga kirishda 93 ballga nisbatan proporsional tarzda hisoblanadi. Misol uchun, chet tilidan ijodiy imtihonda 120 ball yig'gan abituriyentga 93 ball, 80 ball yig'gan abituriyentga esa 62 ball beriladi. Sizga chet tili imtihonlarida muvaffaqiyat tilaymiz.